Assalomu alaykum, qadrli obunachilarimiz. Mana bugun Gentra avtomashinasiga Alex Picco Media blok управления si bilan установка bo'ldi. Mana original rayl injektorlar, original reduktorlari bilan. Mana установка miz, izolentalari GM izolentalar bilan, mana kabellar o'rab chiqilgan, заводской dek bo'lib. Mana установка juda аккуратно bo'lgan. Salon qismiga keladigan bo'lsak, led dumaloq включатель qo'yilgan. Mana bagaj qismida 100 litrli gaz ballon установка bo'lgan. Endi свет i o'chib qolgan, poligini kesib joyiga solishimiz kerak. Mana juda аккуратно. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastda telefonlarni qoldiramiz. Layk, подписка bosishni unutmanglar. Pastda telefonlarni qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Sifatli qilib, mana programmalargacha qilib berganmiz. Двух режим programmalari bilan bo'lgan.